خوازد گیپس اگر خوازد پروفیل بای نرسه با خوازد ایچکری گه کرپ همه سن ابزار نقلمز خوازرگی نوبت ده ویس شهردن ارزان منشو و دستفکسی این خزقی تکین سن تکنیکه نرسه لار کرپ ترگنگیز دیک البته 1 میلیون دو آشق نرسه آسیز سکیتکه لار بار ustalarimiz ham 3-4 marta kelib, klient uyini egalariga ham arzon qilib beradi albatta. Mana Aristonlar ko'rib turganingizdek hammasi optim narxda. Birinchi qaldirg'och bu degani o'rtadagi odamsiz, primoy zavoddan olib kelinyapti, optimga berilyapti hamma narsa. So, mana bu shpatel, bir juft shpatel misol uchun oldingiz. Bir juft shpatel oldingiz. Oldingiz qanaqa? Zakaz qildingiz, razmerini aytasiz. Mana shu ikkitagina shpatel bo'lsa ham uyingizga olib borib berishadi, dastavkasi tekin. Hozirgi zamonaviy hammasi mana ko'rib turganingizdek. Dushvoy 200 ga yaqin samarezlar. Xohlagan razmerda va xohlagan rangda albatta berishadi. 200 ga yaqin. Muhimi zavod kafolat beradi 10 yil. Kafolati bor. Kafolati bor va yarim kilo emulsiya xarid qilsa ham imini alini xarid qilsa Qozog'istonda mahsulotini. Yarim kilo emulsiyaga ham problema bo'lsa biz boramiz Samarqand bo'ylab. Farqi yo'q. Butun O'zbekiston bo'ylab. Javob berasiz. Javob beramiz. 10 yil garantiya. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, aziz samarqandliklar, sizlarga eng zo'r xazay ismini taklif qilaman. Adres Samarqand shahar Navoqchiyon, ya'ni ki Ko'l restoran to'g'risida joylashgan juda katta xozmak, ya'ni ki xazay ismini hamma narsalari bor. Qolasiz gipsagar, qolasiz profil, любой narsa bor. Qolasiz ichkariga kirib hammasini obzorni qilamiz. Hozirgi navbatda Vest shahardan arzoni mana shu va dastavkasi eng qizig'i tekin. Xorazmiy gipsagardan olib, xorazmiy shpakilovka. Xohlasangiz 1 kilogina samarez aytsangiz ham Pekinga olib borib berishadi. Faqat Samarqand shahri ichida dastavkasi bor. U yoqqa bor, ustaga ayt, uni olib kel. Unaqa narsa yo'q. Ustadan spiskani qilasizda, kerak bo'lsa Telegramdan shuni bu odamga bog'lanasiz, rasmini tashlaysizda. Yana skidkalari bor, ustalarimizga ham skidkalari bor. O'z birgalikda kiramiz, xona obzorini boshlaymiz. Qani ket. Xullas qadrli do'stlar, mana san texnika narsalar ko'rib turganingizdek. Albatta 1 milliondan oshiq narsa olsangiz, skidkalari bor. Ustalarimizga ham 3-4 marta kelib, klient uyini egalariga ham arzon qilib beradi albatta. Va sizga ham mana ustalarga murojaat qilaman. Drillmi, perforatormi, televizormi sizlarga albatta sovg'a bo'ladi. Mana bu santexnika narsalar, mana ko'rib turganingizdek hamma narsasi bor. Yo'q narsaning o'zi yo'q. I mana plintuslar ko'rib turganingizdek mana plintuslar, keyin mana bunaqa ugalovka hamma narsalar bor ko'rib turganingizdek. Hamma narsasini obzor qilishga harakat qilyapmiz. Mana bu yer polni santexnika joyi, ko'rib turganingizdek. I Aristonlar. Aristonlar, hamma narsasi Rashidinli bak. Xullas, qadrli do'stlar, mana Aristonlar ko'rib turganingizdek, hammasi optim narxda. Birinchi qaldirg'och bu degani o'rtadagi odamsiz, primoy zavoddan olib kelinyapti, optimga berilyapti hamma narsa. Sifatlari zo'r, mana ko'rib turganingizdek. Misol uchun mana ključatorlar rangli, xohlagan rangingizni topib berishadi. Qora desangiz qora, oq desangiz oq. Qanaqa xohlaysiz, mana oq ham bor. Simlari ko'rik, hamma narsa bor ko'rib turganingizdek. LEDlar xullas sim, mana simlar eng glavniysi o'zi odamlarda kamida 1 km sim oladiganlar ham bor. Simlarni ham polni optimga berishyapti. Hamma narsa optim. Narxlar primoy optim. Qo'pol qilib aytganda ko'p magazinlar shu yerdan olib sotishadi xullas. Bu ham tadbirkorlik, bunaqa uyatli joyi yo'q, yashar degan joyi yo'q. Xullas mana yangi ustalarimiz uchun ham uyiga ham olishingiz mumkin. Xullas hamma narsa bor, mana shu videoni men ko'ryapsizlar. Hammasi optim narxda. Yana aytaman, qo'pol qilib aytganda bular magazindan olib, shulardan olib magazinga sotishadi. Oddiy misol qilib aytaman sizlarga, mana misol, oddiy misol. Misol, mana bu shpatel, bir juft shpatel misol uchun oldingiz. Mana bir juft shpatel oldingiz. Oldingiz qanaqa? Zakaz qildingiz, razmerini aytasiz. Mana shu ikkitagina shpatel bo'lsa ham uyingizga olib borib berishadi, dastavkasi tekin. Tolka shaharning ichida, Samarqand shahrida. Keling operator. Mana arralar, hamma narsa bor, yo'q narsaning yuzi yo'q. Press kontrollar.
ko'rib turganingizdek, mana press kontrol, to'pli pol kontrol kalari, filtr, simistillar, hozirgi zamonaviy hammasi mana ko'rib turganingizdek. Dushivoy. Va eng qizig'ini aytaman sizlarga, keng operator. 200 ga yaqin samarezlar. Xohlagan razmerda va xohlagan rangda albatta berishadi. 200 ga yaqin. Oling operator. Har bunaqasini men biron tali xozmakda borib ko'rganim yo'q. 200 ga yaqin. Bular ham optim narxda beriladi. Birinchi qaldirg'ich, birinchi qo'l. Xullas eng o'zi ommabop bo'layotgan emulsiya kraska zonaga keldik. Mana o'zi bu kishi polni tushuntiradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oke, salomatmisizlar? Charchamayapsizmi? Rahmat. Mana bu hammasi mahsulot sizlarniki, to'g'rimi? Mahsulotni olib kelyapsiz. Toshkentdan kelgan mahsulotlar ham bor, privazniy va mestiy mahsulotlar ham bor, hammasi bor. Assortiment juda ham keng, xudo xolisi. Mana bu atachentolar qanday nima? Xo'p, atachentaga keladigan bo'lsak, oke, mana ko'rishingiz mumkin, Qozog'iston mahsuloti, Decorex atachentamiz, Effect Velour. Yevropa seriyalari ishlatiladi. Juda ham sifati yuqori. Ustalarning tili bilan 8 gul deb aytiladi. Bu do'konda ulgurji narxlarda. Ulgurji narxlarda. Ulgurji narxlarda. Eng muhimi yana bitta narsa, eng muhimi zavod kafolat beradi 10 yil. Kafolati bor. Ha, kafolati bor. Va yarim kilo emulsiya xarid qilsa ham imini alini xarid qilsa Qozog'istonning mahsulotini. Yarim kilo emulsiyaga ham problema bo'lsa biz boramiz Samarqand bo'ylab. Farqi yo'q. Butun O'zbekiston bo'ylab. Javob berasiz. Javob beramiz. 10 yil garantiya. 10 yil garantiya. Da. Mana ustalar ham eshitib qo'ysin, 10 yil garantiya. 10 yil garantiya. Men o'zim o'sha asosiy faoliyatim Toshkentda. Okamlarga assortiment kengaytirish to'g'risida maslahatlar berib, bu yoqqa atachentani abrazivlarini, tepada qilishyapti. Atachentani abrazivlarini suryapmiz hozir. Har xil qilib. Mana bular surtilganda uje mana bu. Yo'q, bular hozir podgotovka ketyapti. Tagi tayyor bo'ldi. Tagi tayyor bo'yapti. Texnolog Ruslan aka mana ikkita sloy emulsiya berib, bu yog'iga endi 8 xil atachenta bo'ladi. Bemalol kelib, bitgandan keyin ustalarimizni ko'rishsa, primoy shunaqa xuddi shu narsa bo'ladi, to'g'rimi? Ha, albatta. Albatta. Hozir odamlar misol uchun so'rashi mumkin, qaysi biri yaxshi, qaysi birini uyga ishlatay degan savollar bo'ladi-da, baribir qaysi biri yaxshi deb o'ylaysiz? Xo'p, hozirgi paytda urf-odatda atachenta, buni tegidan podgotovkaga emulsiya berishimiz kerak. Xo'p, emulsiyani men Alina emulsiyani taklif qilishim mumkin, chunki bu sostav lateksning sostavi hisoblanadi va sifat juda ham yuqori, Yevropa seriyalari ishlatiladi. Lateks va moyishi, super moyishi, hattoki to'g'risi karcherga ham desib qiladi. Bemalol, bemalol. Buni videolari ham bor. Ana videomiz suvni opening, ana chelakni opening, bu soling. O'sha videoda shunga o'xshagan. Shunaqa. Xullas, mana ko'rib turganingizdek, o'zingiz ishonch hosil qillaringizmi? Primoy, na primoy. Mana hayat, hayat, hayat. Hozir dalma men emulsiyalarni mana shu men bilganlarimni men eshitib yuribman. Hayat ham zo'r. Bu ham dastavkalari tekin. Eng qizig'i mana shu Parijga men qiziqdim. Parij kolleriga ko'rib turganingizdek. Bu reklama emas, tavsiya. Bu originali. Parij ko'rib turganingizdek. Ramashka bor, har xili bor xullas, mana ko'rib turganingizdek, hamma narsa bor. Va men sizlarga eng qizig'ini aytaman, hozir endi erkaklarning ishi bo'ldi. Bitta narsa esdan chiqay deb yozdi. Mana tepada polni karnizlar ko'rib turganingizdek, rossiyski karnizlar. I cho'ntak bo'l, va naprimoy, primoy. Optim narxlarda. Buni aytsangiz, albatta dostavkasini qilib berishadi. Telefon orqali dagavor qilishingiz ham mumkin va telefon orqali skidka ham bo'lishi mumkin. Va sizlarga mana krashin aboylar Atalosh xolasi devolga yopishtirib, ustidan 12 xil kraska qilish mumkin buni. Hamma biladi, 12 xil kraska mana shu abo'yni ustidan. Xullas, ayollarimizga eng qiziq joyiga boramiz, ketdik. Xullas, mana ko'rib turganingizdek, shvabralar nima kerak bo'lsa, oyna yuvadigan hamma narsa bor, mana shu yerdan boshlanadi. Keng operator, atirlar, bu ham firmin atirlar. Ko'rib turganingizdek, remollar, xullas shu ayollarga bo'ladigan
En kızık joyu mana şu yer ayollarga kızık bölse gerek. Pasudalar mana körüp turganingizdek. Xullas hamma narsa bor. Shuni kelasiz. Nima demoqchiman? O'z oilangiz bilan kelib, xohlagan narsani xarid qilishingiz mumkin. Hamma narsa bor, kak bozor desak ham bo'ladi. Bozorni ta'minlayotgan magazin bu. Hamma narsa bor. Mana bolalarga ham kiyadigan kiyim, hamma narsa bor. Unda muammo yo'q. Qadrli do'stlar, birinchi navbatda dastavkalar, skidka, optim, bunaqalar yo'q, qidirib yurmanglar. Primoy ma'nomda kelsangiz, yanada skidka qilib berishadi va xizmatimizni hurmat qilgan holda albatta like bosa bosib qoldiramiz. Mana shu video tagida nomerlari, boshda oyoq nomerlari turibdi, telefon qilishingiz mumkin. Rahmat, sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi. Sizlarga foydali video bo'ldi deb umid qilaman. Rahmat.